assalomu alaykum azizlar yaxshimisizlar sog'liklaringiz yaxshimi hana mavzularni o'zlashtirishda qiynalmayapsizlarmi demak qirq to'qqizinchi paragrafga kelibmiz suyuqliklarda sirt taranglik ho'llash degan mavzu ana boyagi ho'llash degani anaqa ho'llash emas u demak suyuqliklarda sirt taranglik deb qo'yaman taranglik degani keyin qo'llash xafa bo'lib yurmanglar nimaga qo'llash degan mavzuga o'tyapmiz yosh bolalar ayniqsa maylimi sirt taranglik kuchi nima o'shandan boshlarkanmiz demak birinchi sirt taranglik kuchi sirt taranglik kuchi bu if bilan belgilaymiz birligi Newton. kuch bo'lgandan keyin birlik Newton bo'lib ketaveradi bilasizlara u narsani aytib o'tirish shart emas kuchmi birligi Newton bo'ladi Xo'p, ana sirt taranglik kuchi nima ekan Xo'p, yozamiz ta'rifini Men chizib tushuntiraman ana suyuqlikni sirtini tashkil qiluvchi konturga ta'sir qiluvchi natijaviy kuch deysiz suyuqlik sirtini tashkil qiluvchi konturga ta'sir qiluvchi natijaviy kuch endi nima ekanligini tushuntiraman mana suyuqlik solib qo'yganmiz nimaga mana shunaqa to'ppa to'g'ri bo'lib turadi bu nimaga mana bunaqa qiyshiq miyshiq bunaqa bunaqa unaqa bo'lib turmaydi suyuqlik suyuqlik hamisha tep tekis turaveradi choy bo'lsa ham moy bo'lsa ham kola bo'lsa ham fanta bo'lsa ham shunaqa tep tekis turadi nimaga nimaga bunaqa bunaqa turmaydi degan savolga hozir javob olasizlar qaranglar mana mana shu yerdagi molekulaga qayoqqa qarab kuchlar ta'sir qiladi bu yoqdagi molekulalar pastga qarab tortadi mana pastga qarab tortadi bu yoqdagilarchi bu yoqqa qarab tortadi bu yoqdagilarchi bu yoqqa qarab tortadi bu yoqdagilar bu yoqqa qarab tortadi ha ana demak hamma tomondan bunga tortuvchi kuch bor hamma tomondan u yoqqa u yoqqa u cheksiz ko'p har bitta tomonida to'g'rimi endi hamma joyda shunaqa har bitta molekulaga hamma tomonidan nima kuch ta'sir qiladi tortuvchi kuch ya'ni bu boshqa joyga ketaman desa yo'q deydi bu tortadi o'ziga bu bu yoqqa ketaman desa u yoqqa tortadi u yoqqa ketaman desa bu yoqqa tortadi molekula ha ana demak natijaviy kuch bu yerda turishga shu atrofda bunday aylanib yurishga majbur qiladi to'g'rimi tartibsiz endi eng yuqoridagi molekulalarga qanday kuch ta'sir qiladi eng yuqoridagilar ana demak bu yoqqa yo'nalgan kuchlar ta'sir qilishi mumkin bu yoqqa yo'nalgan kuchlar ta'sir qilishi mumkin bu yoqqa bu yoqqa bu yoqqa ana natijaviysi qayoqqa bo'ladi natijaviy kuch mana shularni demak tepaga tortuvchi kuch yo'q bularni hammasini mana natijaviuchini olsak pastga chiqadi to'g'rimana pastga natijavi kuch ya'ni hamma yuqorisida turgan molekulalarni nima qilar ekan pastga tortadigan kuch bo'lar ekan shuning uchun bittasi tepa bittasi pastda turmas ekan hammasi tep tekis bo'lib turadi tushunarlimi ana shu narsa sirt taranglik kuchi mana shu sirtni tarang bo'lib turishiga xizmat qiladi o'shaning şey uchun sirt taranglik kuchi bo'ladi suyuqliklar uchun Xo'p, keyingi savolga o'tamiz <laughs> sirt taranglik kuchi qayerga yo'algan hozir aytdika mana pastga qarab yo'naladi demak sirtni taranglashtirib turishi uchun ana endi boshqacha yonaa yo'naladigan joylari ham keladi hali o'tamiz hozir o'tsak kerak sirt taranglik koeffitsiyenti nima debdi Xo'p. endi de sirt taranglik koeffitsiyenti ikkinchi sirt taranglik koeffitsiyenti k f deb qo'yaman koeffitsienti deb yozasizlar buni sigma harfi bilan belgilanadi mana shunaqa 6 ga o'xshab ketadi lekin bunaqa yoziladi Xo'p, buni birligi nyuton taqsim metr endi yozamiz tarifini suyuqliklarda uzunlik birligiga ta'sir qiluvchi sirt taranglik kuchi deymiz demak sirt taranglik koeffitsiyenti suyuqliklarda uzunlik birligiga ta'sir qiluvchi sirttaranglik kuchi ekan ya'ni sigma teng f taqsim l yoki bundan bunaqa deb yozsak ham bo'ladi f teng sigma ko'paygan l desak ham xato qilmagan bo'lamiz tushunarlimi chunki bu yerdan mana f fdan efni topib olyapmiz bu yoqqa o'tsa f ko'paygan l bo'ladi bu sirta ranglik kuchi topish formulasi bo'ladi mana bu formulasi bu esa buniki ana xoja xoja alixo'ja deydi-ku. shunaqa <laughs> endi sirt taranglik koeffitsiyenti qanday birlikda o'lchanadi yozdik a eh? sirt taranglik kuchini topish formulasi. Topish mana sirt taranglik kuchini topish formulasi endi to'xtab turinglar mana shu yerda mayli tushuntirmayman keyingisida tushuntirsam o'zi tushunaar o'sha. o'sha narsani tushunar Oldin oldindan aytib qo'ymoqchi edim mayli tomizg'ichda tomgan suvni massasini topish formulasini yozing debdi mana yani. tomizg'ichda tomgan suvni massasi bitta tomchini ana shuni topish kerak ekan demak tomizg'ichda tomgan suvni massasi tomizg'ichda tomgan suvni massasi sizlar uzaytirib yozaveringlar o'shani topishni ko'ramiz hozir kilogramda topamiz albatta qanday qilib topamiz tomizg'ich nima edi o'zbekchasiga <laughs> pipetka bo'ladi ko'pchilik tushunmaydi tomizg'ich desa o'zbekchani tushunmaydida de. ular aslida pipetka u ruschasi hazillashyaman ho'p pipetkani ko'rganmiz ya'ni mana shisha şişe bo'ladi shishadan iborat man kattalashtirib chizyapman uchi mana bunday uchli bo'ladida kichkina teshigi bo'ladi bu buyog'iga rezina qalpoqcha ilingan bo'ladi rezina qalpoqchani siqib turib suyuqlikka botirib qo'yib yuborsak nima qiladi ichiga suvni tortib oladi ya'ni suyuqlikni tortib oladi qanday suyuqlik bo'lsa ham keyin nima qilamiz tomizish uchun u o'zicha oqib ah, ketmaydi to'g'rimi ya'ni orqasini yana boyagi rezina joyini qissak tom tushadi endi mandan ko'ra yaxshi bo'lsalar kerak ko'pchiliklaringiz ho'p mana ana shunda tomgan payti bitta suvni massasini ko'rib so, chiqamiz man faqat hozir pipetkan chin chizaman mana shu yerga mana kattalashtirib endi mana bu yerda tomchi turibdi mana mana shu tomchi qachon uzilib tushadi mana bu og'irlik kuchi mana bu yerda buni ushlab turgan sirt taranglik kuchiga teng bo'lgan payti uzilib tushadi ya'ni agar man kichkinagina tomchi chiqarsam qo'yib yuborsam rezinkani yana su suyuqlik nima qiladi ichiga kirib ketadi endi u tomishi uchun pastga qarab nima bo'lishi kerak ekan mana shu suvni og'irlik kuchi işte o'sha tomchini og'irlik kuchi mana bu yerdagi sirt taranglik kuchiga teng bo'lgan payti kamida teng bo'lgan payti uzilib tushadi yoki bu mj katta bo'lishi kerak o'shanda uzilib tushadi biza minimum teng bo'lgan holatini olamiz ya'ni f teng mj bo'lgan payti uzilib tushadi deymiz endi yani fni o'rniga sigma l qo'yishga haqqimiz bormi bor mj deymiz mana m buni ta'rifini yozdik a uzunlik birligiga ta'sir qiluvchi qiluvchiu ha yozdik esimdan chiqib qolibdida sigma demak sigmaligicha turadi il nima edi bu il mana shu yerda uzunligida bu ya'ni o'sha pipetkai uchi borku uchini aylanasini uzunligi aylanani uzunligi qanday topiladi 2 pi rdan topiladi teng mj ana sizlargapet aylanasini diametri yoki radiusi berilgan bo'lishi mumkin diametr berilgan bo'lsa ham radiusni topishni bilasizlar o'tganmiz manimcha endi bu yerdan massani topadigan bo'lsak mana j pastga bo'linadi xolos ikki pi r er sigma taqsim j bo'lar ekan mana demak pipetkadan bit tomadigan bitta tomchini massasi mana shu formula bilan topilar ekan mana tomizg'ichdan tomgan suv suyuqlikning massasi bitta tomchisini massasi ana demak buni ham ko'rib chiqdik <coughs> endi ho'llash hodisasini tushuntiring debdi ho'p boyagi xafa bo'lib o'tirganlar endi quvonasizlar u sizlar o'ylagan qo'llash emas boyagi kechki payt <laughs> hey, aytib o'tirmagan ana bu mavzuni ham o'chirib qo'yrdik yozib olgan bo'lsanglar demak hamma masalani ishlab işte boryapsizlarmi ishqilib ishlab borish kerak mana bu kitob bo'yicha bu mavzuni ko'rib o'tirganni foydasi yo'q faqat youtubeda masala ishlamasa fizikani o'rganib bo'lmaydi esdan chiqib ketaveradi bu formulalar hammasi lekin mohiyat qoladi miyanada baribir esda yanayam muhrlanib qolishi uchun mohiyatni yanayam ko'proq tushunib olish uchun masalani ishlamasa bo'lmaydi ishlash kerak ishlasanglar yanaham ko'proq tushunasizlar demak xo'llash hodisasini tushuntiring akamiz to'rtinchimi to'rtinchi xo'llash <laughs> demak kelinglar man misol bilan tushuntiraman xo'llash va xo'llamaslik nima bo'lishini sizlar o'zlaringizni tillaringizda yozib qo'ysanglar ham bo'ladi uni конкретно bir ta'rifini qilish shart emas mayli keying ta'rifni ham yozib qo'yaveramiz oldin tushuntirib olaman man Ana, braver sırtke, braver üstügede, üstügede, tamizsek, tam tamizsek, mana biror bir sirtga biror bir jismni ustigada masalan biror bir jismni ustiga suyuqlikni tomizsak bitta tomchisini tomizsak agar u tomchi mana shunaqa holatni olsa bu suyuqlik mana bu jismni ho'llovchi bo'ladi hun endi agarda biror bir jismni ustiga bitta tomchi suvni tomizsak u mana bunaqa shaklda olsa o'sha suvnis jismni e, ustida demak bu suyuqlik bu jismni ho'llamaydi hisoblanadi nimaga mana ikkita qilib farqlash mumkin mana mana bu suyuqlikni eng chekkasiga urinma o'tkazaman mana urinma o'tkazdim va suyuqlikni sirti borku pastki sirti ya'ni jism bilan tegib turgan sirtiga sirti bilan hosil qilgan burchakni olaman burchak o'tkir burchakmi o'tmasmi to'qsondan kichik ya'ni to'qson gradusdan kichik bo'lgani uchun o'tkir burchak hisoblanadi to'g'rimi endi bu yerda mana yana endi o'sha eng chekkasi tegib turgan qismiga urinma o'tkazaman mana urinma o'tkazdim endi suyuqlikni mana bu jismga tegib turgan sirti bilan burchagini olaman alfa bu yerda endi alfa nima to'qsondan katta va Bu ütmez burçak değiller. Yani. Demek Yozas tarifini <laughs> cisimge bir ton suyuqlik tomizganimizda o'sha yani jism mana o'sha jism ga tegib turgan suyuqlikni eng chekka nuqtasiga o'tkazilgan urinma suyuqlik va jism orasidagi sirt burchagi to'qson gradusdan kichkina bo'lsa bu suyuqlik mana bu jismni ho'llovchi bo'ladi deysiz tarif shunaqa endi xuddi shunaqa yozasizda o'sha burchak o'tmas bo'lsa ho'llamovchi bo'ladi deysiz ya'ni ho'llamaydi deysiz o'sha jismni tushunarlimi demak ho'llash burchagi nima debdi mana burchakni hozir gaplashdik ya'ni jismni eng mana bu jism va suyuqlikka tegish nuqtasi dastlabki o'sha nuqtasiga urinma o'tkazamiz va suyuqlikni jismga tegib turgan sirtini olamiz o'sha urinma va o'sha sirt orasidagi burchak ho'llash burchagi bo'ladi bu ho'llamaydigan burchak bo'lyapti bu ho'llovchi burchak bo'lyapti tuhuna ho'p mayli demak ana mavzuyimiz ham tugabdi demak chiqmagan <gönlüyor> misollaringizni al xorazmiy fiziklari telegram kanalimizda bemalol so'rashlaringiz mumkin o'sha kanalga kirsangizlar biriktirilgan guruh bor o'shanga o'sha yerda so'ra yordamga tayyormiz deb aytyapmiz